millatning ruhi. So'zi qudratli, sirli, ham go'zal, ham sehrli. Go'yoki tirik jondek, muhabbatli, mehrli. Go'zal jonona tilim, asl durdona tilim. Joriy yilning 20-oktyabr kuni Metallurg madaniyat saroyida tashkil etilgan ma'naviy ma'rifiy tadbir shoirning ona tilimizni madh etuvchi ushbu misralari bilan boshlandi. 21-oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 33 yilligi hamda o'zbek tili bayrami kuni munosabati bilan kombinat ishchi xodimlari uchun qadring baland bo'lsin ona tilim shiori ostida ona tilim millat ruhi deb nomlangan tadbir o'tkazildi. Unda kombinat yoshlari, kasaba uyushmasi faoli shahrimizdagi kollej o'quvchilari, Milliy tadqiqotlar texnologik universiteti missis hamda Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filiallarining talabalari ishtirok etishdi. Tadbirda Kamalak havaskorlik drama to'garagi a'zolari ona tilimizning tarixi va bugunini aks ettiruvchi kompozitsion sahna ko'rinishini namoyish etishdi. Farzandlarim, sizlarga yaxshilikka intiluvchi pand nasihat merosimni qoldirgim. Yaxshi insonni uchratsangiz, unga doim ergashing. So'ngra Olmaliq kon metallurgiya kombinati bosh muhandisining ilm-fan bo'yicha o'rinbosari, taniqli olim, akademik Abdurashid Hasanov o'zbek tilining boy tarixi haqida ma'lumot berib o'tdi. Shuningdek, Hasanov tomonidan yaqinda nashrdan chiqqan ruscha-o'zbekcha kon metallurgiya atamalari izohli lug'atining ikkinchi qismini taqdimoti o'tkazildi. Mazkur kitobni yaratilishida faol ishtirok etgan bir guruh ijodkorlar ham e'tirof etilib, ularga qimmatbaho sovg'alar taqdim etildi. Tadbir davomida Olmaliq kon metallurgiya kombinati xodimlari kasaba uyushmasi kengashi, yoshlar ittifoqi hamda axborot xizmati tomonidan tashkil etilgan tilga e'tibor viktorinasi, eng yaxshi she'r, eng yaxshi maqola, eng yaxshi flashmob kabi tanlovlarning g'oliblari ham rag'batlantirildi. Jumladan, tilga e'tibor viktorinasi g'olibi sifatida ishlab chiqarishni avtomatlashtirish boshqarmasi xodimi Abror Zokirov e'tirof etildi. Ikkinchi o'rinni mis boyitish fabrikasi kasaba uyushmasi qo'mitasi raisi Lubik Alimov egalladi. Texnologik transport boshqarmasining transport vositalaridan foydalanish bo'yicha boshliq o'rinbosari Bahram Niyazmetov 3-chi o'ringa loyiq ko'rildi. Eng yaxshi maqola nominatsiyasi g'olibi yoshlik bir qonini burg'ulash uskunasi mashinist yordamchisi Zod G'ulomov bo'ldi. Ushbu yo'nalishda 34-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti musiqa rahbari Anora Abdurahmonova ham rag'batlantirildi. Eng yaxshi she'r nominatsiyasida Jizzax sement zavodidan Xolmumun Suvonov 1-chi o'ringa, Markaziy ta'mirlash mexanika zavodidan Bunyod Xudoyberdiyev 2-chi o'ringa, Texnologik transport boshqarmasidan Sirojiddin Sayladinov esa 3-chi o'ringa nosib ko'rildi. Eng yaxshi tabrik, ya'ni flashmob nominatsiyasida idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmati jamoasi g'olib deb topildi. Shuningdek, Zakovat intellektual o'yinida mis boyitish fabrikasining legion jamoasi 1-chi o'ringa, ishlab chiqarishni avtomatlashtirish boshqarmasi jamoasi 2-chi o'ringa va Olmaliq shahri yoshlaridan tashkil topgan parvoz jamoasi esa 3-chi o'ringa nosib deb topildi. Eng yaxshi targ'ibotchi nominatsiyasi bo'yicha g'oliblar ham taqdirlandi. Metallurg madaniyat saroyi badiiy jamoalari tomonidan tayyorlangan konsert dasturi esa barchaga bayramona kayfiyat ulashdi.